Assalomu alaykum, Erkin aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, mehmonlar. Hammaga salom. Erkin aka, bugün siz vaqtingizni ajratganingiz uchun kattakon rahmat aytamiz. Bilamiz, juda ham band insonsiz. Uning ustiga Yaponiyada har kim o'zining vaqtini ajratishi juda ham qiyin. Vatandoshlarimizga ozgina bo'lsa-da yordam sifatida bugun rozi bo'lganingiz uchun avvalambor sizga katta minnatdorchilik bildiramiz. Bugungi mentoringimizni asosiy mavzusi IT haqida bo'ladi, IT engineering, ya'ni IT muhandislik haqida. Erkin aka Davron bu sohada juda ham tajribalari katta, Yaponiyadagi shu sohadagi o'zbekistonliklarning ichida eng katta tajribaga ega akalarimizdan deb aytsak ham to'g'ri keladi. Shuni hisobidan bugun niyatimiz sizdan maslahat olish, sizdan o'rganish, qolaversa O'zbekistonda bo'lganlar, kelajakda Yaponiyada bo'lgan, kelmoqchi bo'lganlar, IT sohasida ishlamoqchi bo'lganlar uchun juda ham foydasi bo'ladi deb o'ylayman. Yana bir marta rahmat. Bo'lsa, Bekta aka, birinchi navbatda shu siz o'zingiz bosib o'tgan yo'llarni siz tomoningizdan eshitsak va undan keyin qatnashchilardan savol-javob sifatida mentoringni o'tkazsak nima deysiz? Bo'pti, bo'ladi. Hammaga salom. Hozir men ekranni ana qilaman. Sharing qilaman deb, keyin davom etamiz. Так, hozir ko'rmayaptim. Ha, ko'rinyapti. Butun ekran ko'rinmayapti. Prezentatsiyani ingliz tilida tayyorladim. Uzr. Shunga endi tarjimasi va anaqasini o'zbek tilida gapiramiz. IT sohasi o'zi ingliz tiliga asoslangan, shuni nuqtadan. Shuning uchun muammo yo'q. Так, birinchi o'zim haqimda ozgina gapirib beraman. Qisqacha qilib, Toshkentda TGTUni bitirganman. Bu Politexnik institut va Ekonomik universitet bitirganman. Magistraturasi. 2002-yil Yaponiyaga Vaseda universitetida o'qishga keldim. Shu kompyuter sohasi bo'yicha. 2004-yilgacha 2 yil o'qidik. Shu bilan o'qish tamom bo'ldi, qaytib ketdik. Hozir Jo'rabek eslatganlardek, hozir o'qiyapman yana. Bu o'zim qiziqishim bo'lgani uchun o'qiyapman. Hech qanaqa universitetga diplom boshqa narsa kerak emas menga. Yangi yo'nalishga qiziqqan uchun o'qish boshladim. Bu iskusniy intellekt rus tilida artificial intelligence. Shuni sekin yangi anaqa bo'lgani uchun o'rganyapman. Endi ish tajribasi to'g'risida gapirib beraman. Yaponiyada 2005-yil ish boshladim. City Group Technology Infrastructure. Bu yerda proyekt, bir yillik proyekt. Ular yangi sistema o'rnatishmoqchi bo'lishdi. Shu payt bilsanglar, Windows har doim o'zgarib turadi. Migration shunaqa narsalar qilishadi. Значит, eski Windows'dan yangi Windows'ga o'tkazib, butun Citibank tarmoqlarini keyin yangi aniq sistema kirgizishganida SOE deyiladi. Bu standard operating environment. Har bitta kompyuterga programma Word, Excel o'rnatmaslik uchun programma litsenziyalarini hisobotini qilish uchun oson bo'lish uchun bular shu SOE environment qilib qilishganida. Shu odam qatki borsa, o'sha yerda o'sha programmalari o'zi uni orqasidan boradi. Shunaqa ideya. Shu sistemani o'rnatdik. Bo'lmasam, agar anaqa bo'lsa, odam ishlashdan oldin har bir kompyuter kerakli programmasini o'rnatib berish kerak. Ertadangi boshqa joyga ko'chsa, programmalarni yo'q o'rnatish kerak, noqulay bo'ladi. Shuning uchun shu sistemani o'rnatishganda bir yillik proyekt bo'ldi. Bu proyekt tugagandan keyin yangi proyektga ishga kirdim. Bu Merrill Lynch BlackRock. BlackRock dunyo bo'yicha Merrill Lynchni katta qismini sotib olishgan edi. Shu sistemani, IT sistemani Merrill Lynchdan ajratib, BlackRockga BlackRock IT sistemasiga integration qilish kerak.
Şu iş yarım yıl oldu. Bu iş boyunca işledim. Proyekt. BlackRock'ta kiyinçeli doğayımı işçi bulup seyşayın değil. Japonlarla da devam ettim işe. BlackRock'ta 2013 yıl geçen. Başta kaç yıl? 6-7 yıl işledim. 2013 yıl BlackRock IT xodimlarini Singapurga o'tkazmoqchi bo'lishdi dedim. U yerda yana boshqa xodimlar bor edi. Optimizatsiya qilishmoqchi bo'lishdi. Shunga meni so'rashdi, anaqa Singapurga ko'chishga. Men u yoq komandirovka tez-tez borib turardim, lekin havosi uncha yoqmayapti. Issiq ekan, juda namlik baland. Shu narsa yoqmagani uchun uncha xolamadim borishga. Yana tan Yaponiyani ham yaxshi ko'raman, ketkim keladi. Shunga 13-chi yil severance package deyiladi, kompensatsiya puli beradi. Ishdan ketayotganda majburiy shu pullarni olib dam oldim 1 yil. 1 yil 1 yilgacha dam oldim. Bu yapon tilini o'rgandim. O'zim soham bo'yicha yangi narsalarni o'rgandim. Deydi 10 oy ketib qoldi. Shundan keyin AGKK'ga ishga kirdim. Endi tasan eslatmoqchiman, Yaponiyada yurganlarga bunaqa anaqa uzoq vaqt ishsiz yurish sal riskovni hisoblanadi. Nima ketsa, agar rabochiy vizada bo'lsanglar, 3 oydan ko'p ishsiz yurgan bo'lsanglar, 5 yillik viza bo'lsa ham deportatsiya qilishga haqqi bor ularni bilib qolsa hayda bo'lsa. Shunga manda bu payt education bor, bu постоянный виза deyiladi. Shunga unaqa muammo bo'lmagan, lekin shunga ehtiyot bo'lish kerak, e'tibor bering. Uzoq vaqt ishsiz yurish yaxshi hisoblanmaydi. AGKK'da ham proyekt ishida, где-то 1 yil bo'ldi. Ular SCM sistemasini o'rnatishdi. Bu sistema programma o'rnatishga yordam beradi. Keyin patching deyiladi, security patching. Обновление рус тилида обновление qilish hamma kompyuterga va faqat kompyuterga emas, mobilni har xil apparatlar bor, hozir tablet, PC, mobilniklar, shunga ham anaqa obnovleniya qilsa bo'ladi. SSM ishlatib. Shu sistema globalni AIG katta kompaniya, hozir shtab kvartirasi Amerikada, oldin Shanghayda bo'lgan, bor 100 yil qanchadir. Shular uni sotdi. Bir yil ishlab, bundan keyin Nomura Securities'ga ishga kirdim. Systems engineer bo'lib, bu injenerni atdelga. Injenerni atdel agar bilsanglar, bu yerda tajribali injenerlar yig'iladi. Bizda endi nima finansiy sistemada operations bor va engineering bor. Operations bu har kungi anaqa muammolarni anaqasini olishadi, tuzatishadi, muammolarni qarashadi. Engineering atdelda bo'lsa, yangi narsalarni ishga kiritishadi, planirovaniya, dokumentatsiya qilishadi, tekshirishadi va shu yangi sistemalarni kiritishga yordam berishadi. Shu tarafdan bu ish qiziq bo'ldi, 3 yil ishladim. Lekin kontrakt bo'yicha ishlaganman, doimiy ish emas. Har bir yilda bir yilga cho'zishadi. Bir yilda bir gal, bir yilga cho'zishadi. Shu sababli Morgan Stanley'da doimiy ish seyshayin dorjins chiqqan edi. Morgan Stanley'ga o'tdim. U yerda где-то 2 yil ishladim. Bu yil aprel oyida ishdan bo'shadim. Sababi bularda optimizatsiya bo'ldi. BlackRock'dagi ishchi bizani atdeldagi ko'plarni Hindistonga yuborishdi. Endi Hindiston Singapurga bormagan, Hindiston ham to'g'ri kelmaydi bizaga. Shunga ishdan bo'shadim. Endi oldinday qarab kamchiligi yo'q, yaxshi naq berishadi, kompensatsiya berishadi. Hozirgacha mana o'qib yuribman, hech muammo yo'q. Shunga agar ular ishdan bo'shatishsa, bu anaqa katta muammo emas, har doim anaqa yaxshi pul berishadi. Agar siz o'zingiz ishdan bo'shatsangiz, bir oylik oyligingiz olasiz, bo'ldi, shundan to'laydi.
Shunaqa gaplar. Endi har xil kompaniyada ishladim, shunga bir anaqa IT infrastrukturasi to'g'risida gapirmoqchi edim. Hozir IT to'g'risida gapirganimizda hamma ko'proq programmist to'g'risida o'ylashadi, to'g'rimi? Lekin IT infrastructure bor. Bu poddержка qiladigan sistema. Shu to'g'risida ozgina gapiraman, nima desa bu bo'yicha ishlar bor-da. Значит, har doim любой компанияga borsak, Windows desktops and Windows servers bu отделлар bo'ladi. Bu yerda anaqa shu userlarga yordam beradigan va serverlarga qaraydigan Windows server, Microsoft Windows serverlarga qaraydigan ishlar bo'ladi. Undan tashqari pochtovoy sistema bo'ladi. Bu Exchange, Office 365 hozir bu oblachniy texnologiya deyiladi. И link biz hozir ko'proq Telegram ishlatamiz. Ishxonalarda unaqa sistema ishlatilmaydi. O'zini link ishlatishadi, yo'q o'zini boshqacha messaging sistemalari bor. Shuni ishlatishadi. Yana boshqa server turlari bor, bu Unix serverlari, Unix, Linux. Bu bo'yicha ham ishlab bo'ladi. Unix engineer deyishadi, engineer. Keyin har bir kompaniyada o'zingiz bilsangiz databases, ma'lumotlar bazalari bor. Bu bo'yicha ham alohida spetsializatsiya bo'lish kerak. Tayyorlanadi, sertifikat olish kerak. Keyin storage. Storage bu ma'lumotlarni saqlaydigan joy, sistemalar bo'ladi. Yaponiyada ko'p uchratganim Hitachi data services bor, shu ana katta apparat, shkaflarga o'xshagan katta apparaturalar bor. Ma'lumotlarni saqlaydigan joylar. Keyin networking albatta bo'ladi, bu kompyuter tarmoqlari shuni boshqarish. Keyin application support deyishadi, bu ko'pincha web application web приложение заводы, shunaqa programmalar bo'ladi. Shuni support qilish kerak, razrabochiklar bu programmalarni yozishadi. Keyin hozir SharePoint paydo bo'lgan, anchadan beri. Bu programmirovat qilmasa ham veb-saytlarni qilsa bo'ladi. Ko'plab intranet kompaniya o'ziga ishlatishadi. Unix sistemasida bo'lsa Apache web serverlari bo'ladi, shularni poddержка qilish kerak. Yana bitta отдел bo'ladi, ko'pincha kompaniyalarda IT security bo'yicha bu xavfsizlik, IT xavfsizligi bu hozir katta muammo, shuning uchun отделlar qilishadi. Hamma tekshiruv protseduralarini shular bilan kelishish kerak bo'ladi. Yangi sistema o'rnatayotganda, programma o'rnatayotganda shunaqa IT infrastruktura shunaqa отделлардан iborat. Hozir endi o'zgarishlar ketyapti, yana qo'shimcha aytaman. Bundan tashqari har bir kompaniya o'ziga yarasha boshqacha bir aniq отделлари bo'lishi mumkin. Infrastrukturani aniq qiladigan, poddержка qiladigan. Yana ko'p joyda uchratganim bu change management deyiladi. Bunga odamlar o'tiradi. Har bir o'zgarishni protsedura yaxshi qilinganda tekshirishadi har xil tarafdan. Shuni o'zini aniqasi bor. Treninglari va protseduralari bor. Buni ham bilish kerak bo'ladi. Так, keyingisini ko'ring. Endi IT sohasida o'zgarishlar to'g'risida gapiramiz. Hozir trendlar to'g'risida. Bu birinchisi hamma biladi, cloud computing. Bulut desa bo'ladi. Shu bulutda anaqa qilish, sistemalarni boshqarish va bulutda ishlaydigan programmalarni ishlab chiqarish. Bu bo'yicha spetsializatsiya hozir yangi ketyapti. Kuvalni kecha ishga chaqirishyotgandi, mana shu Microsoft Azure bitta kompaniya sistemalarni ko'chirtiryapti ekan, undan keyin ko'chirgandan keyin o'sha yerda poddержка qilish kerak bo'ladi bulutni ichida.
Значит, были системалары бу көп хамма эшиткен болсо керек. Microsoft Azure, бу Azure, кеген AWS, Amazon'ны веб серверлер. Азы көп учатаман Google Cloud платформам иш боюнча көрсөтүп атканда Google Cloud платформ мен билиш керек деп сурашат. Кийинки жолланыш бу artificial intelligence, суний интеллект болот. Бу боюнча хам ишлеп болот да, азыр эн учуга чыккан yangiliklarda ko'p ko'rasizlar yo'llanish. Blockchain bir ikki yil oldin ko'p gapirishgan bo'lsa kamayib qoldi, lekin hali ham trend ichida ko'p ishlar bo'lib chiqyapti. Keyin cyber security. Cyber security birinchi qilib qo'ysa ham bo'ladi, nimaga desa hamma shu sistemalar shu xavfsizlik kiber xavfsizlikka bog'langan dependency bor. Cyber security bo'yicha resurslarni kengroq ko'rsataman. Yaxshi qiziq yo'nalish. Так. Endi sertifikatsiya to'g'risida gapirmoqchi edim. Hozir ko'plar ishga kirmoqchi bo'lsa tajribasi bo'lmasa qiyinda ishga joylashish. Shuning uchun sertifikat olishga harakat qilish kerak bo'ladi. Men o'zim ham Yaponiyada birinchi ishga joylashayotganimda rekruterdan maslahat olib, nima qilayman? Yapon tilini o'qiyman yo nima qilayman? Ishga chaqirmayapti desam, yo yapon tili kerak emas senga. Sen sertifikat olishga harakat qilgan deb maslahat berdi. Shunda uni Microsoft MSSC birinchi sertifikatiga o'qidim. Biz uyda o'zim o'qidim. Onlayn kurslarni ko'rib, 2 oy vaqtim ketdi. Transcender test centerlar bor. Bu centerlarda har xil ekzamenlarni topshirsa bo'ladi. Pastdagi ekzamenlarni bir xillarini ham topshirsa bo'ladi. CISCA'ni, CCNA, CCNP, yo cyber security testlarini ham sertifikatlariga topshirsa bo'ladi. Shu 2 oy o'qidim. Endi test to'g'risida aytmoqchiman, Microsoftniki nima desam ekan. Savol javoblar ham bor internetda. Bir xil kompaniya ham sotadi, ofitsialni. Qanaqa testlarga javob berish. Endi o'qish bitta narsa, test topshirish bu ikkinchi narsa. Bunga alohida tayyorlanish kerak. Men ekzamenim 15 ming yen turadi, $150. O'zbekistonda arzonroq, kстати. Shunga topshirganda pul ketib qolishi mumkin, tayyorlanish kerak. Yaxshisi birinchi o'qib chiqib, kurslarni. Keyin bo'lsa alohida savol-javoblarga tayyorlanish kerak. Nima desa, vaqtga topshiriladi. Shu vaqt ichida, qisqa vaqt ichida, 1 soat ichida topshirish kerak. Bir 2 oyda o'rgangan narsamni 2 soat ichida, 1 soat ichida hozir esimda yo'q, topshirish kerak bo'ladi. Nagruzka katta. Hozir endi Amazon, Google, VMware to'g'risida ham gapiraman. Значит, Microsoft konkurentlari bulutda oblachen texnologiya, Amazon, Google. Bular ham o'zining trening kurslari bor. Yaponiyada nimagadir e'tibor berdim, Amazonga ko'proq so'rashadi. Bizda o'tgan kompaniya shunaqa bo'ldi, Windowslarni Microsoft Azure'ga o'tkazishyapti. Linux'larni bo'lsa AWS, Amazon'nikiga. Shunga bu bo'yicha o'qisa yaxshi bo'ladi. Google bo'yicha kamroq uchratdim, lekin oxirgi payt sekin ko'payapti. Google'ni mana Quick Labs'ga kirdim, mana Jian Amerikada Silicon Valley'da ishlaydi, kompaniyada. Menga tavsiya qiluvdi. Men o'shani qo'shib qo'ydim, Quick Labs. Endi aytmoqchiman, video o'rgansa bo'ladi buni. Account ochsanglar, bir oy, например, Microsoft Azure'da bir oy tekinga beradi. Bazaviy servislarni ishlatsa bo'ladi.
training kurs online qilib bazı servislarni tekin ishlatsa bo'ladi. Men endi accountimni ochib pulga ishlatdim. Nima yetsa bir oy vaqt bergan vaqtim bo'lmagan, ishlarim ko'p edi. Keyin o'qiyman deganimda o'sha pullik edi. Yangi account ochsanglar ham bo'ladi. Shu account orqali keyin bir oyga tekinga ana qilsanglar bo'ladi. Endi bu pulga ishlatganimni aytmoqchiman. Maksimum oyiga 6000 yen chiqdi. Bu sistemani qoldirib qo'ygan, tansa tekshirib o'tiram. Agar sistemani tekshirib, web server qilasizlar, yo'q, server yangi qurasizlar, keyin uni udalitib qilsanglar, pul chiqaniga qilmaydi. O'sha kunning o'zida olib tashlasanglar, qilgan narsangizdan nima qilsam ekan? Unaqa katta shot chiqmaydi. Keyin Google'da ham mana shunaqa bespotni boshda kirganda, shot ochganda $300 yaniqa berishadi. Pointlar. Shuni ishlatib tekshirsa bo'ladi, o'rgansa bo'ladi. Quick Labs'da laboratoriyalarni qilib, sertifikatiga o'qisa bo'ladi. Endi ana VMware to'g'risida gapirmoqchiman. VMware agar bilsanglar, 2000-yillar o'rtasida virtualizatsiya boshlandi. Virtualization deyiladi. Bu serverlarni fizikiy yerlardan olib, serverlardan virtualni qilib bitta serverga, bitta fizikiy serverga bir 6-tacha virtualni server o'rnatsa bo'ladigan bo'ldi. Shu hozir ko'p kompaniyalarda ishlatiladi. Alohida komanda bo'ladi ko'pincha. Virtual Ops, Virtual Operations degan komanda bo'ladi. Ko'p kompaniya, katta kompaniyalarda. Kichkina kompaniyada hammasiga bitta odam qaraveradi. Men ishlaganimda 2000 BlackRock'da ishlaganimda ham VMware'ni o'zim qilardim, ham messaging qilardim, ham boshqa narsani qilardim. Storage chiqmasdim, конечно. Server, messaging va virtualization bu narsalarni o'zim qilardim. Keyin undan keyin ketganimdan keyin boshqa joyga interview bo'layotgandi. Shunaqa bilaman, shuni qilganman desam, u yerda ishonishmadi. Nima sax, buni ham aldovatganday ana qilishdi-da. Qaqa ketdi, bizda butun bitta oddiy ishlaydi, 10 odam ishlatamiz. Sax hammasini bilasanmi? Ishonmadi bir xillar. Hayron bo'lib. Lekin kichkina apa kompaniya shunaqa, nima demoqchiman? Ko'p narsaga bitta odam qaraveradi. Yo'q, 2 odam bo'ladi. Mansat keyingisi, mana resurslar qattiq qilsa bo'ladi. Ko'p ishlatganim mana plural site. Oldin train signal degan endi rostini aytsam, oldin Erasky kopiyalarini ishlatib, anaqa ishlarga ham joylashgandim, keyin ofitsialni bularni qolishni boshladim. Nima desam, account ochib, pul to'laydigan bo'ldim. Payback deyiladi, shunaqa qilganman. Yaxshi sayt, bularda ko'p yaxshi resurslar bo'ladi. Keyingisi Udemy, bu ham yaxshi. Sal anaqa boshida tushunmadim uni, narxlari juda qimmat ekan, $200 bitta kurs. Bunaqa store kelmaydi deb turdim. Account ochib qo'ygandan keyin qarasam skidkalar keldi. Bir oy, 2 oy ichida kutib tursa, xuddi o'sha kursga 1200 yen, $10 deyil, $10-15 lifetime deb buni yaxshiligi. Ana plural site account ochib qo'ysangiz, to'lasangiz 1 yillik bo'ladi, tugaydi, to'g'rimi? Keyin yana to'lashingiz kerak. $200 kamida. Bu yerda bo'lsa, arzonligida olsangiz bo'ldi, bu lifetime. Kitob olganingizdan keyin har gal uni sotib olmaysiz, to'g'rimi? O'zingizga bo'ladi. Knijniy polkaga qo'yib qo'yasiz, qachon xohlasangiz qaytasiz. Shunaqa yaxshi kurslar bo'lsa, например, statistika bo'yicha, vishmat bo'yicha yaxshi kurslari bor, menga yo'qdi. Soham bo'yicha ham bor kurslar. Birga sotib olasiz, qachon xohlasangiz ishlatib olasiz, vaqtingiz bo'lganda. Vaqt anaqa qilmaydi, bosmaydi sizni. Shu tarafdan yaxshi ekan. LinkedIn kompaniyamizda Morgan Stanley'da taking account bor edi. Shuni ishlatib ancha kurslarni o'tdim. Keyin qarasam, bu yerda imkoniyat bor ekan. LinkedIn'da keyin profilda o'qigan narsangizni ko'rsatsa bo'lar ekan. Corporate account ishlatib shuni qilmoqchi edim, ishlamadi. Keyin ana surishtirsam, korporativni akkauntni ishlatib o'tgan kurslarni qilib olmasa ekan. Shunga sotib oldim.
anlaşılan. O birkaç kurslarda başından okşkenle kumadım. Birikti yeni kursu tugatken neyken profilde koruna. Endi işte topşarvatken kiri bolat, bir yamkız olarsa yaşlanırsa. Kengi etibar berdim, qoyan online kurslarim shunaqa imkoniyat bergan, Coursera, Pasta bor. Hammasida hozir shunaqa imkoniyat bor. Profilni ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu yaxshi narsa, nima ishga joylashayotganda kerak bo'ladi. Endi Uzbek coders hamma bilsa kerak, Udacity deydi bu. To'rtta yo'llanish bor, u yerda hozir aniq esimda yo'q, data science, full stack mobile computing yana bittasi bor. Keyin data camp to'g'risida aytmoqchi edim. Data campda men kurs olmoqdim. Data science ga qiziqib shu ularga anaqa pulli kurs, lekin bu bu yerda kursni anaqa olishni boshladim. Menga yoqqani ingliz tilida aytaman, structured, yaxshi anaqa struktura qilingan ekan. Data science ga yaxshi tayyorlar ekan. Faqat data science emas, machine learning, Python, ular ham Python tili ham bor, machine learning ham bor. Obucheniyasi yaxshi ekan-da, o'rgatib ham tekshiradigan anaqa environment, shu narsasi bor ekan. Shu tarafdan menga juda yoqdi. Coursera bu Stanford domlasi tashkil etgan kurs saytda, bu yerda har xil universitetlarniki ham bor. Hozir men bilishimcha yangi yilgacha ko'p kurslarni tekinga o'qib olsa bo'ladi. Bir qarab ko'ringlar, bu yerda ham menga qiziq bo'lgan kurslar bor edi, olgandim. Agar pulli bo'lganda oyiga 5000 edi, agar imkoniyat bo'lsa, o'zbekistonliklarga imkoniyat berishdi. Ya'ni yangi yilgacha ham shunaqa imkoniyat bor ekan, tekinga ana qilsa bo'ladi. O'qib olsa bo'ladi. Har xil kurslar. Kaggle bu shunaqa joy, bu yerda ko'p informatsiya bor, yana sal keyinroq aytaman. Bu bu yerda tekinga ana qilsa bo'ladi. U kurslarni o'qisa bo'ladi. Cyberry bu sayt kiber xavfsizlik bo'yicha yaxshi resurslar bor, kurslar ham bor, tekinga ham bor, pulligi ham bor. O'zingizlar tanlab olsangiz bo'ladi. Kaggle to'g'risida bir ikkita so'z aytmoqchi edim. Kaggle hozirgi kunda ko'p ishlataman. Bu yerda o'quv kurslari ham bor, kichkina qisqa o'quv kurslari. Keyin bu yerda dataset, ma'lumotlar to'plam deysa bo'ladi. Shunaqa anaqalar bor. Hozir sal keyinroq ko'rsataman qanaqa narsa bu. Bu yerda tayyor noutbook deyishadi. Biz Pythonda programmalar qilamiz. Bu birovlarnikini ham ko'rsa bo'ladi bu yerda. Har bitta anaqa masalan zadacha bilan berishadi. Task shunga odamlar o'zini noutbookini tayyorlab ko'rsatadi. Shu yerda ko'p narsani o'rgansa bo'ladi. Birovlarni noutbookida qanaqa qilib reshenie qilishgan bo'ladi. Keyin competitions degan narsasi bor, musobaqa. Bu yerda pulligi ham bor, lekin qiyin aytib qo'ying. 50 ming dollargacha ham bor anaqa har xil musobaqada. Prizlar. Lekin juda qiyin. Yaqinda e'tibor berdim, bu yerda ishlarni ham topsa bo'lar ekan. Ishlarni faqat Yaponiyada emas, chet elda ham. Shunga jobsini ham qo'shib qo'ydim, aytaman bir tekshirib ko'ringlar. Endi Yaponiyaga kelsak, Yaponiyada qanaqa qilib ish qidirsa bo'ladi? Har xil resurslar bor. Men ko'proq Career Cross ishlataman. Dayjob hozirchalik kamroq ishlataman. Dublirovat qiladi. Bittasini, ikkalasidan bittasini tanlab olsa bo'ladi. Men oldin account qilib qo'yib, o'zim topshirardim ishga. Keyin 1-2 yildan keyin qarasam, menga anaqa, uncha yaxshi ketmayapti. Qarasam, yaxshilab nastroykasini tekshirsam, account yopiq ekan, ko'rinmas ekan. Hech kim menga anaqa murojaat qilmaydi. De, keyin shuni ochib qo'ysa, keyin o'shundan keyin ana scout degan ichidagi anaqa messaging sistemasi bor, kelishi boshlandi. Hozir oxirgi payt juda ko'p kelyapti. Mana shu sentyabr, oktyabr oyida juda ko'p ishlar paydo bo'ldimi, bilmayman, proyektlar, accountimni
visible qilib deta aprelda qilib qo'yganman. Mana shu 2 oy, oxirgi 2 oy anaqa ko'paydi ish takliflari. LinkedIn endi hammalar bilasizlar, u yerda jobs degan razdel bor, shu yerda o'zingizlar ham qilib ko'rsangiz, murojaat qilsangiz. Keyin LinkedIn'dan ham ko'p ishni taklif etishyapti. Hind kompaniyalari har xil ishlarni taklif etadi. Freelance ishlar ham bor. Endi bir xillarga to'g'ri kelmasligi mumkin, nimaga desam, viza olmaysizlar deb unga. Keyin har xil nalogovi boshqa narsalarni o'zingizlar hal qilishingiz kerak. Shu tarafdan balkim uncha anaqa to'g'ri kelmasligi mumkin. Indeed yana sayti bor, ko'p ishlatganim yo'q, lekin tekshirganimda yaxshi ishlab chiqib turibdi yo'q. Persona bilsangiz kerak, katta anaqa kompaniya Tokyo Ekinomda ofisi bor. Web saytlarini berib qo'ydim. O'shanga anaqa qilsangiz bo'ladi. Bular yaponsk kompaniyalar bilan aloqasi yaxshiga o'xshaydi. Agar yaponsk kompaniyada ishlash niyat bo'lsa yoki xohish bo'lsa, shu persona yaxshiroq ish topib berishi mumkin. Keyin bir gal ko'chada ketayotgan mana dude deb o'qiladi, doda deb yozilsa ham, yapon tilida dude degan. Shularni yarmarkasida qatnashdim. Ko'p kompaniyalar kelganida mani yapon tilim unaqacha kuchli emas, shunga qaramasdan o'sha yerga borib qatnashdim. Ko'plar taklif etdi, lekin men u payt data science artificial intelligence ga qiziqardim. Avvalam menga bo'lsa shu infrastructure support ishini taklif etib, kelgan deyishdim. Yo'q, menga bunaqa ish kerak. Kompaniyalarda bo'lsa beringlar, shunaqa ish ishlayman desam, yo'q, anaqa deb aytishdi. Lekin yaxshi yarmarkalar o'tkazishadi. Bittasi taklif etuvdi HR keyin artificial intelligence bo'yicha. Men endi o'qishga kirdim. Mana shu universitetga, Moskovskiy universitetga o'qishga kirdim. Shunga bir yaxshilab o'qib olay, keyin borarman deb bormadim. Lekin mana shunaqa kontaktlar bo'lganda personalni kontakt yaxshiroq. Nimaga desa, veb-saytdan bir xil yuborasizlar, bilmaydi, sizlarni ko'rmaydi, eye contact yo'qdi, javob ham kelmasi mumkin. Shunaqa yarmarkada qatnashganda ko'rib qolsa, gaplashsa, yoqsa, tajriba bo'lmasa ham, yaxshi kontakt bo'lsa, prosta ishga olish mumkin. Bu maslahat. Endi yana oxirgi anaqa, bu katta kompaniyalarni o'sha cho'ksetsu, напрямую anaqasi bo'ladi. Murojaat qilsa bo'ladi. Microsoftga ishga topshirayotganimda ham shular nima desam, menga rekomendatsiya bergandan keyin ofitsialni ishga topshirish veb-saytimizga kirgan, уже intervyudan o'tgandan keyin bizga topshirish uchun veb-saytimizga kirgan, shu yerdan careers degan anaqasi bor, razdel shu yerdan topshirgan deb so'rashdi. Shu Rakutenga ham anaqa intervyulardan o'tdim, ular ham xuddi shunaqa. Shunga veb-saytlarda katta kompaniyada bor o'zining to'g'rimi-to'g'ri u yoqqa topshirsa bo'ladi. Shu mana shunaqa qanaqa informatsiya. Endi men hozir nima qilyapman? Yo'q, sharing to'xtataman. Yo'q, agar savollar bo'lsa, men eshitmayapman lekin hech kim ovozini. Biz sizni eshitamiz, erkak. Ha, bo'pti. Unaqa nima qilamiz? Bu yoqda turasizmi yo'q, anaqa qilayman. Hozircha tursa ham bo'ladi. Ha, turib tursin. Endi Erkakka kattakon rahmat. Juda ham ko'p ma'lumot berdingiz. IT sohasi bo'yicha IT'ga qiziqadiganlar uchun juda ham qiziqarli deb o'ylayman. Juda ham kerakli ma'lumotlar. Endi shu imkoniyatdan foydalanib, sizni umuman nimaga IT'ga qiziqqaningiz haqida umuman hozirgi o'zbek yoshlari IT'ni o'qisa nima bo'ladi, nima kutadi ulardan, ular nima qanaqa motivation olishlari kerak. Mana shunaqa narsalar umumiy men tomonidan ozroq so'ramoqchi edim. Keyin bu yerda hozir moderatorimiz Bekzod aka bor-da, Bekzod aka ham savollari bo'lsa, u kishi ham keyin qatnashlar mumkin. Birinchi navbatda o'sha sizni tarixingizga nazar bog'lasak degandim. Toshkentda universitetda o'qigansiz. Nimaga aynan IT'ni tanlagansiz? U zamonlar IT juda ham nima deydi, hech kim bilmagan soha bo'lgan, menimcha qiziqmagan soha bo'lgan. Sizga nima turtki bo'lgan IT o'qishingizga? Ha, endi IT bo'yicha odamlar shu IT sohasida ishlagan.
Bula menga o'qigan deb aytishadi. Men medicinaga o'qish kirmoqchi edim. Endi o'sha odamlar gaplariga kirib o'qishga kirganman, lekin men agar ana qilsanglar internetda qarasanglar ham chiqadi. Rossiyada o'qiganimda diplomni shunaqa bo'lib qoldi, telemeditsina bo'yicha bo'ldi. Va shu IT'da ishlasa ham medicinaga tegishli ish qilsa bo'ladi. Mana hozir men kursavoyimni ko'rsataman, agar ekran ko'rinayotgan bo'lsa. Artificial intelligence qilamiz. Men anaqa kursavoyimni ko'rsataman. Shu распознавание, kasallik diagnostika qilish. Iskusniy intellekt ishlatib. Hozir mana anaqa. Bu kursavoy anaqasi, nima desam ham. Отчёты. Hozir anaqa ko'rsataman, notebook deb. Ketib qochib ketdi. Bu hozir siz o'qiyotgan. Da, shuni hozir universitetdagi research ishingiz. Da, research. Hozir men kursavoy tugatganman, shunga o'xshagan diplomga research qilaman. Ish qanaqa nimadan iborat? Biz mana yerga e'tibor bersangiz, yana mashu anaqa sam medicinaga tegishli joyi bor, lekin biz specialist emasmiz-da, lekin shu yerda artificial intelligence ishlatib anaqa qilishdi. Diagnostikalarni qilish. Vot. Hisobotlar bo'ladi. Shu Chicago'da datasetlar bordi, shuni ishlatib qo'yaman. Yo'g'ida kasallikni ko'rsatgan kasalsiz rentgenovskiy snimoklar bor. Bu eksperiment qilib, keyin COVID, pnevmoniya, boshqalari bor. Men pnevmotorax qanaqa tanladim. Kamroq ko'rdim, ish kamroq qilingan deb. Shuning uchun kamroq qilingan joyda направленияда ish qilmoqchi bo'ldim. Shuning uchun pnevmotorax oldim. Pnevmotorax degani shunaqa kasallik ekan, havo yig'ilib qolar ekan. Ma'noda anaqasi bor. Opisaniya. Havo yig'ilar ekan. Ha, o'pkamdan mana plevralniy polость deyiladi. Shuni orasida havo yig'ilar ekan. Qanaqadir sababi bo'yicha bu yerda har xil sabablarni yozgan. Shu anaqa drenaj qilib olib tashlar ekan. Lekin shuni diagnostika qilish kerak. Bilmaydi odam og'riydi-da. Nimagadir anaqa shunaqa bo'lib qolgan bo'ladi. Doq notori qanaqa mexanikski bo'lishi mumkin. Har xil anaqa kasallik bo'yicha bo'lishi mumkin. Har xil anaqasi bor. Vot odam bilmasligi mumkin, lekin og'rib yuraveradi. Vot. Uni diagnostika qilish kerak-da. Vot diagnostikani rentgenovskiy snimok bo'yicha qilinadi. Shuni bizani maqsad eksperiment shu diagnostikani tezlashtirish. Katta anaqaga yetkazishdi. Patsient har xil yetmagan uzoqli joylarda bo'ladi. Shu yo'q uzoq joyda yashaydigan doktorlar yoki boshqa narsa. O'sha telemeditsina qilganimda ham Vaseda universitetda bu remote areas deyiladi, uzoq joyda yashaydigan qishloq va boshqa joyda yashaydiganlarga shu anaqa medicina servisini yetkazish to'g'risida. Bu bo'lsa ham, bu ham endi qanaqa bir remote qilishda yo'li, udalyonni ham kompaniyani nima aytam, med centrda o'zida ham qilsa bo'ladi yoki bir xillarda uzoq yashaydigan doktorlar second opinion degan narsa bor. Shu bo'yicha anaqa qilish mumkin. Nima informatsiya olish mumkin. Tasavvur qilinglar, doktor anaqa rentgenni olgan, yaxshi tushunmayapti. Yangi doktormi yoki bilmadim, uni sohasi boshqacharoq. Shu snimok yuboradi sistemaga, veb server qilingan bo'ladi, veb servis. Internet bo'lish kerak, to'g'ri. Zagruzka qiladi, u mana sistema diagnostika qilib beradi. I qaytarib beradi. Nima prediction deyiladi ingliz tilida. Bu kasal bo'lgan joylarni anaqa ko'rsatib beradi. Agar prediction anaqasi baland bo'lsa, menga sal qiyinroq anaqa o'zbek tilida gapirish bu to'g'risida. Ko'proq rus tilida, ingliz tilida anaqa qilyapman, o'rganyapman. Shunga anaqa so'z yetishmayapti. Vot, mana например, original doktor ko'rsatib bergan joyda bitta rasm o'tdi joyida. Mana kasallikni snimok, mana sistema topgani. Shunaqa mani maqsadim uni ko'paytirishdi, anaqa точность, nima deyiladi rus tilida. Accuracy ingliz tilida deyiladi. Shuni oshirish. Aniqligini oshirishdi. Da, aniqligini oshirish. O'sha распознавание, tanish, ya'ni visual
foto orqali tanish degan siz miya yasayapsiz deb tushunsak bo'ladimi? Ha, endi bu anaqa. Hozir ko'plar shug'ullanmoqda bitta yo'lida shuni qilish. Diagnostika, yordam berish, second opinion, keyin doktorlarni kuchi yetmas mumkin. Mana hozir bilasizlar, anaqa COVID, to'g'rimi? Ulgurmaydi. Yo tajriba yetmaydi, to'g'rimi? COVID bo'yicha ko'p ekan anaqa ishlar. Men prosta boshidan boshqa dataset tanlagan edim, shuning uchun davom etiraman. Kayıt kıyam işletse bolada pneumonia ve başka kasalliyle. Bunge kuşli resurs kere. Man Google Colab'da işletemem. 24 saatten kopra vichleyeni bosa uçurup koyad. Şunge anaka katta bazamla işlemem. Şunge anaka fazlaki bar vichleyitini resursla doğru geliydiyon bazamla işlemem. Ha, imkaniyat legin katta. Nasanga research research qiladigan narsa hali ko'p lekin bu ochiq joy. Lekin ish nimaga buni tanladim? Baza tanlagan. Chunki menga anaqa hozircha bu etapda faqat meditsina bo'lishi shart emas, любой anaqa направление bo'lishi mumkin. Приложение, финансовая система, yana HR система, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. Shuni qisqacha aytmoqchi edim, qo'yotgan ishlatvorsiz. Kategori rahmat Erkin aka, shuncha katta tajribaga ega bo'lishingizga qaramasdan yana hozir intilyapsiz, yana oldinga ketyapsiz. Sizga havasi arziydi albatta. Hozir bizlarda ishlayotganlar o'sha IT sohasiga o'qiyotganlar yoki ishlayotganlar bo'lishi mumkin yoki umuman o'sha hali endi IT ni o'qiymi, o'qimaymi deb ikkilanayotganlar bo'lishi mumkin. Mana shu ikkilanayotganlarga, ya'ni o'sha hali IT ni o'qishni boshlamaganlarga siz nimadan boshlashni maslahat berasiz? Masalan, O'zbekistonda bo'ladimi odam yoki Yaponiyadan farqi yo'q. Birinchi qadamni qayerdan boshlasa yaxshi bo'ladi deysiz? Boshidan tanlab olish kerakda. IT katta soha-yu, o'sha oldin ko'rsatgan uni oddiylarni ko'rasizmi? Agar ikkita направление bor. Yo programmist bo'lish, yo sistemalarni poddержка qilish. Agar shuni boshida tanlab olish kerak. Men boshida programmist qilib bo'lib ishladim. Kelgan bo'lsa, ish almashtirayotganimda programmistga ish yo'q bo'lganiga IT infrastructure ga o'tdim. Yaponiyada ham universitetda programmistlik bo'yicha Java'larni o'qidim, sistemalarni qildim. Boshida ish topa olmadim, lekin sertifikat olib IT infrastructure bo'yicha tezroq ish chiqdi. Qaysi tarafdan tez bo'lsa, shuda shunga birinchi bosqichda tanlab olish kerak, bo'lmasa vaqt ham ketib qoladi. Agar men bilganimda, meni ishim bu tarafdan ketib qoladi. IT infrastructure support bo'yicha ketishni bilganimda ko'proq shuni o'qidim. No, programmistlik ham yordam berdi. Biz nima aytsam, IT serverlar ishlatayotganda ko'p scripting qilamiz. Scripting degani bu avtomatizatsiya, avtomatizatsiya qilish. Sizga kelib aytadi, menga shuncha odamlar mana shu adillarni danalarni chiqarib berdi. Bor bittadan yozib o'tirish juda qiyin to'g'ri. Zaproslarni qilib tez chiqarsa bo'ladi. Shuncha AIG ga ishga kirganimda, например, ular aytishdi 18 ming kompyuterdan bizga срочно данные kerak. Keyin sen intervyuda aytuvding scripting bilasan deb. Davay menga qilib berdi. Turmasa bo'ladi anaqa IT xavfsizlik anaqasini boshlig'i. Nima qilishni bilmadik bu. Oftadim yig'ib berdim. Vot. Shunaqa momentlar ham bo'lib qoladi. Endi yangi tarafdan demoqchi edim. Ikkilanib turgan odamlarga to'g'ri endi IT da morbitan. Yo, IT da birinchidan o'ta. Agar Steve Jobs yoki boshqalarga qarasak, nimada? Mark Zuckerberg. Eng ko'p ishlaganlar shular bo'ladi. Lekin endi hamma ham unaqa ishlamaydi, to'g'rimi? Vot. Lekin boshqa anaqa case-larni aytaman. Nasıl? Ben 90 yıllarda başladım. Sayeski Sayız anaqa bo'linib ketdi, to'g'rimi? İş yo'q bo'ldi, qiynaldi, odamlar qiynaldi, zavodlar, korxonalar bekilishi boshladi. Shu payt men Zarafshonga borganimda Tillokonga o'sha yerda ishlashga bordim. 20% sakrashenie bo'ldi. Qisqartirish. Shu yerda ham meni ishga olishdi. Nimaga? Men anaqa o'sha anaqa universitet oxirgi kursida ba'zi danliqlarni o'rganmadim. Shuni bilganimga ular ishga oldi. Keyin hamma hayron qoldi. Nimaga? Shuncha odam qisqartirayotsan ishga olishdi. Ish yo'q degan joyda ham
mana shunaqa ish topildi. Endi bilasizlar, Zarafshonda oylik katta bo'lgan. U yoqqa borgan sababi yana bitta anaqasi. Oylik katta bo'lgan. Bir 3 barobar injener Toshkentga qaraganda ko'proq olardi. Plus yana har xil anaqa pustinni bor koeffitsentlari bor. Endi Yaponiyaga kelsak, agar Yaponiyada ham anaqa, oylikdan agar o'sha mana sayt kirsanglar, aytadi, ko'rasizlar, yaxshi oylikdan to'lashadi. Просто tip kompaniyaga bog'liqda. Agar aniq gashki, inostranniy kompaniyalar bo'lsa, finansiy oyliklar soni ko'proq. Bir xillida, srednye tam 6 milliondan 10 milliongacha. Balandroq oyliklar ham bor. Lekin, men ishlab ko'rdim, unaqa katta oyliklarda 1-2 yil ichida ishingiz yo'qotib qo'yasiz. Sababi o'sha Hindiston, Singapurga ishlab ketib qoladi. Lekin srednye oylik 8-10 million ishlasa bo'ladi. Amerika dollariga o'tqsa 80 ming, 100 ming dollar atrofida ishlasa bo'ladi. Bu o'sha tizimani poddержка qilib, infrastruktura sohasida ishlasa. Yapon kompaniyasi sal kamroq to'lashadi. 6 milliondan boshlanadi, 6dan 8 gacha. U ham yomon emas. 50-60 ming dollardan 80 ming dollargacha. Shunaqa oylik. Endi oylik anaqa pul bitta motivatsiyasi. Boshqa taraf anaqa ish ham o'zi qiziq bo'ladi. Ishlaganda har xil odamlar uchratasiz, yo'da cultural exchange deyiladi. Shu narsa shu tarafdan ham qiziq. Ya'ni nima desam bo'ladi. Tekrardan shu o'zingiz ham aytib o'tdingiz, IT ya'ni shu data baza, infrastruktura mana shu hamma sohada ish juda ham ko'p deb aytayapsiz. Ha, ish ko'p. Agar anaqa career crossga kirsangiz, IT bo'yicha masalan mingta ish bor. Mana shu ya'ni o'sha bilimi bo'lgan odam ishsiz qolmaydi degan narsani aytib o'tayapsiz. Men sizdan so'ramoqchi edim, IT injener bo'lib Yaponiyada ishlashdi, nima deydi, boshqacha tomoni, yaxshi tomoni, yomon tomoni. Masalan, hozirgi O'zbekistonda IT bilimi bo'lgan odamlar yoki Yaponiyadagilarga ham har xil variantlar bo'lishi mumkin. Yaponiyaga borish kerakmi yoki qolishmi yoki Amerikagami, Yevropaga? IT-da, tushunarli. IT tarafdan yaxshiligi o'rgansa, masalan, O'zbekistonda turib o'rgansa bo'ladi. Yaponiyaga tayyor specialist bo'lib kelsa bo'ladi. Shu tarafdan yaxshi. Bir xil soha bo'yicha qiyin, doktor bo'lib kelib ishga joylash. Yaponiyani bu sistemasi o'ziga mosli anaqasi bor. Ishga olmasi mumkin yoki yana davom etish kerak o'xish. IT sohasi bo'yicha qanaqa Microsoft sertifikatini olsangiz, O'zbekistonda 50 dollarga, bu yerda 150 dollar sertifikatni topshirish. Xuddi shunaqa bo'ladi, farqi yo'q, olishadi o'sha. O'zbekistonda o'qib olsa bo'ladi. Udalyonni o'qib olsa bo'ladi. Shu tarafdan yana preimushtvosi. Kelgan O'zbekistonda programma narsa qisqa ideyasini shu aniq IT infrastructure support kamroqda ishlab, lekin o'rgansa bo'ladi, o'sha sentrlarda aniq o'rgatishadi, ko'rdim-ku. O'zim ham qatnashganman, deydi 500 dollar ishlatib baza danih bo'yicha Microsoft SQL server kursiga borganman. Web server bo'yicha administratorga borganman. Visual Basic o'shanda bo'lardi, shu kursini o'tganman. Keyinchalik kerak bo'ldi, bu yoqda. O'sha soha bo'yicha ishlamadim, lekin har joyda ishlasangiz, baza danih bor kerak bo'ladi. Ma'lumotlar olish kerak bo'ladi, shu narsani bilim ortiqcha bo'lmaydi. Kattakon rahmat. Egerim bu yerda o'zimiz bizlar Uyash mentoring loyihasining moderatori Bekzod Zakirov o'tiribdi. Bekzod akaga so'z topshiraman. Savol-javobni qatnash aytganlardan ham savol bor. Bekzod aka, bormisiz? Men Jo'rabek, uzrman, Sherzodman. Hozir Bekzod dedim. Bekzod hozir nima? Sal bir ikki ishlar chiqib qoldi. Nima? Shu yerda hozir 5 minutlarga keladi. Nima, rahmat chiroyli suhbatingiz uchun. Men nima, ismim Sherzod. Agar ruxsat bersangiz, nima, IT bo'yicha o'zim qiziqtirgan bir ikkita savollar bor edi. Ha, nima, birinchi navbatda nima, o'zi nimadan boshlash kerak deb boya Jo'rabek ham bitta savol berdi.
odatda birinchi boshlash nimadan boshlash kerak desa, hamma boyagi programming nima tillarni birinchi tavsiya qilish boshlaydi, Java mi yoki nima hozir eng ko'p nima bo'lgan Python shunga o'xshagan nimalarni maslahat berishni boshlaydi yoki o'shanga o'sha ko'zga ko'rinadi birinchi navbatda. Borasiz, boyagi bitta onlayn kurs yoki nimaga borasiz, boy Hello World yozasiz, shu bilan bo'ldi, qolib ketadi, o'sha nima davom etadi shu narsa. Birinchi navbatda o'zi tilla bo'yicha Java, Python masalan ikkalasi bo'lsa, qaysi birini tanlagan ma'qul degan narsa birinchi navbatda IT degan narsa baribir kompleks narsada, ya'ni bir-biriga bog'liq, masalan o'sha databaza yoki o'sha kodlash yoki server boshqa yoki web nima adres degan narsalar, ya'ni hammasi bir-biriga chambachas bog'liq narsa bo'lganligi uchun bitta dasturlash tilini bilgan bilan, ya'ni yoki bitta o'sha nima boyagi kod degan o'sha har xil onlayn kurslar olgan bilan o'rganib qolmaydi degan narsa bor-da men o'zimda shunaqa fikr. Ya'ni siz o'sha bir общий bir umumiy, ya'ni hammasini boyagi miyada nimasini o'sha mapini tuzgan holda, ya'ni bu narsa bu qismi, bu narsa bu qismi deb o'sha puzzle'larni hammasini yiqqan holda o'rganish bo'yicha o'sha bir qanaqa ketma-ketlikda deydimi, qanaqa nima tavsiyalaringiz bor o'sha bo'yicha deb maslahatlaringiz bo'lsa. Xo'p. Study plan qilish kerak bo'ladi. Endi aytaman, ikkita katta yo'nalish bor. Bu dasturchi bo'lish yo infrastrukturani poddержка qilish, ha? Shunga bog'liq. Endi men razrabotka bo'yicha katta specialist emasman. Men boshqa tarafda ishladim. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, IT infrastrukturani poddержка qilish. Hozir iskussiy intellekt o'qiyotgan uchun ozgina nima edi? Python boshqa narsa ishlatishga majbur bo'ldim. Shuning uchun ozgina informatsiyam bor. Dasturchi bo'lib ishlash qanaqa ketma-ket nima o'qishni men aniq ayta olmayman. Nimagacha ko'p joyda har xil tillarni so'rashyapti. Bir xillari Golang, Go language bor. Bir xillari Java, bir xillari Python va boshqa tillar. Men Java'ni ham o'rganganman, lekin ishlatganim yo'q. Hamma Java'ni ishlatganda ham, o'rganganda ham har doim baza danaga ulanish kerak. Nimagacha ma'lumotlar u yerda saqlanadi. Baza danani o'rganish kerak bo'ladi. Baza danani o'rganganda nimani imini o'rganish kerak? SQL queries deyiladi. Zaproslar berish, bazaga danalarni, ma'lumotlarni kirgizish, chiqarish, udalash, olib tashlash, shunaqa operatsiyalarni o'rganish kerak bo'ladi. Bu alohida. Endi Python to'g'risida gapirsak, Python, например, 2 haftada o'rganasiz. Keyin uni boshqa o'rganish bo'ladi. Keyin nimasan kimlar? Data science ga ishlatmoqchi bo'lsangiz, yana alohida bibliotekalar, libraries bor. Uni o'rganish kerak bo'ladi. Har xil usullari bor. Uni alohida o'rganish kerak bo'ladi. Keyin metodika bor, anaqa. O'sha data camp o'qiyotganda ular shu narsani uchta soha bo'yicha Python developer, keyin data scientist, artificial machine learning deyishadi, machine learning engineer. Shunga struktura qilib berishganda nimalarni o'rganish kerak? Python entry level, advanced level, keyin ana data manipulation, shunaqa temalari bordi. Shu tarafdan yaxshi struktura berilgandi. Bu значит Python developer, data scientist, machine learning engineer bo'lmoqchi bo'lsa shu to'g'risida yaxshi berilgan yo'li to'plam qilibdi. Qanaqa ketma-ket o'rganish kerak. Nega 6 oy ketib qolishi mumkin lekin hammasini qilsa. Men kun bo'yi qilib o'tirardim. Bir haftada kichkina bitta razdelni bitirardim. Ну, anaqasi yo'qdi menga. Meni proyektlari bordi yo'lda. Proyekt sizga beradi, mana shunaqa ish kelish kerak. Nimadan boshlash bilmaysiz, to'g'rimi? Ishxonada ham shunaqa bo'lishi mumkin. Bizlarga mana shu anaqa danalarni obrabotka qilish kerak. Nimadan boshlash kerak? Avvalo keyin sekin ko'rsatadi anaqa informatsiyani qanaqa qilib chiqarish, qanaqa qilib anaqa bazadan data set deyiladi ular tozalash, qanaqa qilib переформатировать qilish, keyin boshlaydi anaqa qilish, ishlash, manipulation deyiladi. Va agar IT infrastruktura bo'yicha mana ishlaganingiz ko'rsating. Bu bo'yicha tayyorlanish bo'lsa, mana aytdim anaqa qilib как пример,
desktop Windows Server Engineer, Server Engineer ga tayyorlangan. Deyat 2 oy video kurslarini ko'rdim. Video kurs o'sha MCSC degan anaqasiga plural saytda bor. Boshidan oxiriga ham ko'radi odam. Tushungandan keyin bu prosta anaqa video televizor ko'rganda emas. Kompyuter qovolasida virtual sistema qovolinadi. Yoningizda bo'ladi. Ikkita kompyuter yo bitta kompyuter o'zida katta ekran, ikkita ekranli bitta kompyuterda virtualni o'rnatiladi. Virtual sistema bordi. Shuni o'rnatiladi. Ustiga desktop va serverlar video o'rnatasiz. Faqat pamet ko'proq qilish kerak. Shunda tekshirib olasiz. Ekranda ko'rgan narsa manipulyatsiya qiladi. Mana shu sistemani o'rnatamiz desa, bu yerda xuddi shunaqa o'rnatasiz. Microsoft har bitta serverini tekinga account ochib 180 kun aniq ishlatsa bo'ladi, tekinga sotib olsa bo'ladi. Keyin aniq extend ham qilsa bo'ladi. 90 kunlik bo'lsa, komandasi bor, internetdan aniq qilsa, kirgizsa chiqadi o'sha how to extend aniq. Evaluation copy, trial copy deyiladi. Shularni o'rnatib tekshirsangiz bo'ladi. Online kursi ko'rib. Keyin bu yana например 1 oy 2 oy ishlab turib boshqa joyda ishlasangiz ham bo'ladi, eski joyingizda, aniq boshqa sohada ham. Shuna qilib ishdan keyin shoshilmasdan o'qib 1 oy 2 oy ichida o'qisa bo'ladi. Keyin sertifikat topshirish kerak. Alohida aniq resurs topish kerak, savol-javob mashinaqa qiladigan tayyor bo'lish uchun-da. Test bitta narsa-da, nima desam ham. Yapon tilida ham shunaqa, o'zingiz buni o'qiysizlar, lekin yapon tilidan test topshirish uchun alohida o'sha kitoblarni o'qish kerak bo'ladi. Nimaga desa, testda vaqt bor, ograничение, test topshirish kerak. Ularni har xil ulovkalari bor, to'g'rimi? Qo'yatda anaqa yaponski tekst bo'lsa, butun o'qishga vaqtingiz yetmaydi, 2 soat ketib qolishi mumkin. Ammo uning yo'li bor, keywordlarni topib topshirish. Xuddi shunaqa testni sertifikatga topshirayotganda yo'llari bor-da, tez savol-javob qilish. Shuni alohida o'rganish kerak bo'ladi. O'shanda topshirsa bo'ladi. Sertifikat ololsa odam shu направление bo'yicha. Tajribasi bo'lmasa, ishga kirishga oson bo'ladi. Endi qarang, men Yaponiyaga kelgan 10 yillik tajribam bor, hech kim ishonmadi. 3-ta universitet уже bitirdim. Bittasi yaponski. Ishi yo'q hech kim. Sertifikat olmaganimcha meni anaqa qilmadi, ya'ni ishga joylasha olmadi. Qiziqishim. Balkim vaqt ham bor shunaqa. Mirtva sezon dekabr, yanvar boshda shunaqa bo'ladi. Yanvar, dekabr, dekabr, yanvarda rosa ish qidirdim. Ham anaqa ham kelmaydi, javob ham kelmaydi, topshirsangiz, ishlayam kam shunaqa vaqt. Vaqtini ham yaxshi anaqa qilish kerak. Plan rejalashtirish kerak, ish almashtirish, qidirish payt. Mana hozir ish ko'p bo'ldi. Sentyabr, oktyabrda chaqirishot, kel deb hozir. Yoz oyida bo'lmadi. Endi bu yil hammasi boshqacha pandemiya bo'lgan. Shunga plan qilish kerak, qaysi soha bo'yicha o'rganaman. Shunga yarasha test study plan qilib o'rganish kerak, sertifikatga iloji bo'lsa. Sertifikat olmasanglar ham shu o'rganganingizda ancha narsani bilib olasizlar. Nimaga aytsa, ular aniq so'raydi, savol beradi. Keyin mana database o'rgansa, mana bir xil narsani bilmasa ham bo'ladi-da, mana shu narsani o'zini o'rgansa bo'ladi boshida. Yaxshi, tushunarlilikka rahmat. Sizlarga savol uchun kattakon rahmat. Demak, o'zi savol bermoqchi bo'lgan Botirjon G'anijonov. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum. O'zim yaxshi eshitilyaptim. Ana eshitilyapti. Assalomu alaykum aka, rahmat ma'ruzingiz uchun, ancha foydali bo'ldi menga. Uyachga ham, guruhiga ham tashkillashtirilgani uchun rahmat kattakon. Men shu sohada o'qiyman, hozir IT management JDU universitetida. Men hozir 3-ta qiziqtirgan savolim bor edi. Shunga ketma-ket aytib ketaman sizga. Bo'pti. Yaponiyada freelancer bo'lib ishlash, ya'ni freelance qanaqa rivojlanganmi yo'qmi, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, masalan yapon tilini yaxshi bil, sohada programmistikani qo'limdan kelsa, O'zbekistondan turib freelance bo'lib ishlay, freelancer bo'lib ishlay olamanmi? Shu qiziqtiryapti.
Bu to'g'risida men sizga yaxshi javob bera olmayman. O'zim ishlamaganman lekin. Freelancer bo'lib. Lekin nima desam mumkin? Qiyinroq bo'lishi mumkin. Shu kontakt ana qilish. Faqat men hozir ko'rgan freelancer ishlar menga uncha to'g'ri kelmadi, lekin o'zim soham bo'yicha chiqib turibdi. Har xil hind kompaniyalari kontaktga chiqib freelancer bo'lib ishlaysan. Freelance bo'lib ularda nima desam mumkin, ishlasam qiyinroq nima desam mumkin. Birinchidan oylik kamroq. Ikkinchidan bo'lsa agar vizangiz bo'lmasa, ular viza qilib bera olmaydi. Значит, bu tarafdan muammo bo'ladi. Lekin siz aytayotgan narsa boshqacha to'g'ri. O'zbekistondan turib ishlash, to'g'rimi? Yaponiya. Uni bilmadim, o'rganish kerak. O'zim buni marketi bo'lish kerak. Unda sizga Yaponiya faqat emas, butun dunyo sizning qo'lingizda. Faqat Yaponiya emas, boshqa joyga ham qarashingiz kerak. Bizda endi mana universitetda o'qiganimda уже universitetda o'zida ham ishlab bo'yapti. Kuratorlik, har xil yangi content developer deyiladi, ha? Content developer. Yangi materiallarni tayyorlab present qilish. Shunaqa ishlab bo'yapti, lekin sraz aytaman, ularning oyligi past. Bizaga, Yaponiyada yashagan to'g'ri kelmaydi. Men 1.5 ming dollar. Bizda bu yerda tirichilik yetmaydi. Shunga Yaponiyada to'g'ri keladigan ishga qarash kerak edi. Shunga o'sha kompaniyalarga yaxshiroq bo'ldi. Даже японский компаниялар o'zida ishlasa, uzoqdan ishlash men aniq ayta olmayman qanaqa bo'lar. Rahmat. Ikkinchi savolni bersam bo'ladi. Да, это Zuboy, Uzbek Coders, 10 million. Uzbek Coders. O'shanda hozir o'rganayotgan front-end razrabochik bo'yicha. Yaxshi. Qiziqqanman boshlanishiga o'sha osonroq deb tuyuldi menga. Front-end bilan back-end o'rgalsa agar talab bormi Yaponiyada? Bemalol ishlashga kirmoqchiman kompaniyalarda. Yo'q, talab bor agar proyektingiz bo'lsa. Mana hozir men bir maslahat qilgandim rekruterlarga. Men ham o'rganyapman deb AI. AI deganda u yoqda ham prosta gap so'z emas, to'g'rimi? Nimadir sistemani qilish kerak. Nima sistema, qaysidir tilda qilasiz. Вот o'xshab ketadi razrabochikka. Sal o'rin balandroq lekin u yoqda. Faqat boshni ham ishlatish kerak anaqadir to'g'risida. Algoritmlar bor, har xil. Nimaga qaysi birini ishlatish. Unga alohida bir anaqa fan bu. Вот. Shunaqa aytganimda qani anaqa ham bormi? GitHub'da profil ishlar o'sha yerda bormi? Publika Kaggle'da bormi sanda? Shu narsani ko'rsatish kerak bo'ladi. Kelgan mana bolalarni qilishdi yoda IT engineers degan grupa bor Telegramda. Вот ishlagan u yoda ko'proq ekan bolalar front end, back end ishlagan. Вот ulardan yana maslahat olsangiz bo'ladi. Bu yerda bola ishga kirgan to'g'risida gapirib beruvdi. O'shanda algoritm qilib berilgan zadacha bor. Вот. Shunga anaqa qisqa vaqt ichida programma yozib berish. Shunaqa sinov bo'ladi. Bola yozib bergan, bola yozib bergan ekan, lekin uni qisqa yo'li bor ekan. Tez o'qish deb mana ikkita tarafdan hisobot keladi, nimadir anaqa qayta o'rtada chiqishni topish. Uzun eski yo'lni qisqa bo'ladi, tsiklni bir-biriga ichiga kirgan, unga bir kun ketib qoladi. Ammo qisqa yo'li bor. Umuman 1 minut, 2 minutda bitadi ish. To'g'risi, har xil level bo'ladi. Men bir anaqa Rakutenga topshirganimda ular anaqa deydi. Ularni atayin третий сайт дина, третий сторона. Кодлан текшерген сайт бор экан. То есть вообще у Rakutenga текшер эмас, алохида компания. Сиз текшерани. Канакада алгоритм беради, бу ёрда 10 та тил бор. Узис танлис и анакаси ўзгаради, environment ўзгаради. Мен, например, Python-ни охирги пайт ишлаб ётдим. Java'ni bilsam ham Python'ga o'zgartirdim. Zadacha bir xil. Har xil tilda 10 ta til bor. Любой o'sha tilda qilib berishingiz kerak. Yozib, lekin 1 soat ichida vaqtda anaqa. Qarangchi, sizni sinov qilib shunaqa anaqa alohida o'rganish kerak bo'ladi. O'sha sistemalarda ishlash. Bir xil kompaniya shunaqa so'raydi. Ular formalni tekshira olmaydi, bilmaysizlar. To'g'rimi? Yo'li bor. Nima desam? Gapingiz rezyume bo'yicha tekshiradi. Anaqiz neda GitHub ham ko'rishim mumkin, bir xil kopiya qilgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shubhalanadi. Test tekshirish yo'li shunaqa bor ekan-da.
katta odamlarni katta masalan большое количество людей sitadan o'tkazish tez yo'li. Kerakli odamlar tanlab olishadi. Shu shuning ichida anaqa yo'qolib ketish osonda. Shu test topshirish alohida anaqa ekan. Aytsam bitta fan ekan. Uni o'rganish kerak. Tushunarli. Yana bitta savolim bor edi. AI hozir e'tibor katta aktualni bo'lib ketdi. Hozir hamma yerda eshitaman hozir. Shu AI-ga katta pul tikiladi. Mutaxassislar, kuchli mutaxassislar kerak. AI proyektlarga katta-katta pul tikiladi. Men asosan Yaponiyada bo'lsa kerak deb o'ylayman bu narsani. Robototexnika yoki shunga o'xshash. Shu AI-ga pul tikilsa o'zini oqlaydimi? Asosan yo hali unaqa zo'r o'zini oqlaydigan holat kelmadim. Nu, ozgina hype ham bor, to'g'ri. Ammo blokcheynga qaraganda yoki anaqa virtual valyutalarga qaraganda sal realniroq narsa, nimaga desa praktikki anaqa primeniyasiga sal ustida bo'lib ketyapti. Qatta ishlatiladigan joyi bor-da. Mana bitta ko'rsatdim, misol meditsina. Meditsinadan tashqari boshqa joyda ham ishlatsa bo'ladi. Bankovskiy tarafda yoki ekonomikada qurilishda korxonalarda ham ishlatsa bo'ladi. Har xil yo'llar bor. Kompaniyalar ishlatadi, katta kompaniya sotuvlarni oshirish yo'li. Shu narsalarni o'rganib anaqa qilsa bo'ladi. Uni ish topsa bo'ladi. Yo'q, to'g'ri anaqa. Hozir endi gonka ketyapti-da. Katta davlatlar bir-birining orasida qaysi tezroq sistemani o'ylab tashkil qurishadi. Bu tarafdan ozgina hype bor, lekin praktikki ishlar bor. Endi men rostini aytaman, o'rganganimga 6 oy bo'ldi, anaqa chuqurroq. Topshirmoqman ancha, lekin hali reaksiya bo'lmayapti. Yana bir sabablaridan bittasi bo'lishi mumkin. Nima desam ham hali o'qiydigan narsa bitta tarafdan ko'proq-da, ko'rsatish kerak. Nima desam ham ularga tayyor specialistlar kerak-da. Ana AI siz bir ikkita sistema, birinchidan ko'p-da, har xil anaqa sheytlarning turlari. Bunda ikkinchi pokoleniya paydo bo'ldi. Oldin klassikki machine learning degan narsa bor. Deep learning, men o'rganayotgan deep learning, bu yangi keyingi pokoleniya. Machine learning yangi narsa. Nima desam ham, ishlab chiqmoqda o'sha universitet bilan bog'langandan keyin ko'rdim, ular har xil SP narsalar qilishyapti. Meditsina qurilishda ishlatishyapti. Keyin hokimiyat ular endi meriya bo'ladi, Moskovskiy meriya. O'shalar bilan ishlatishyapti. Keyin Yandex bilan birga samimiy loyihalar bor. O'sha sotuvlarni oshirish, analiz qilish shunaqa ishlar bo'ladi. Bu yerda ko'proq researchroqda ish anaqa, masalan, isledovatelskiy ish, творческий ish. Keyin bilim ko'proq kerak bo'ladi. Tez bo'lmaydi, lekin unaqa piton o'rganganimdan tez bo'lib qolmaydi. Pitonni bugun bir oy ichida o'rganuvdim hamma narsasini. Keyingi yil next level bo'ladi. Shunga endi planomerni o'rganish kerak va proyektlar qilish kerak. Proyektlarni qilib qanaqa bo'ladi? Sharing qilsa bo'ladi, endi ko'rsatsa bo'ladi ham proyekt. Shunaqa qilish kerak. Qanchalik ko'proq ishlasa, bu sohada uzoqroq vaqt, 2-3 yilda balkim odam yaxshiroq specialist bo'lib qoladi. Qisqa vaqt ichida tayyor bo'lgan anaqa qilmasa kerak. Keyin freelance market bor. Shu yerda anaqa qilsa bo'ladi. Ish topsa bo'ladi. Yana uchinchi anaqasi, agar siz yaxshi darajada o'rgansangiz, o'zingiz sistema qilsangiz bo'ladi, oblichni. Sizga hech kim anaqa ograничение qila olmaydi. Просто как бы сразу pul kelmaydi bunga. U anaqa oblichni решение qilib, mikroservis, там boshqa narsa qilish kerak. Qisqa bo'ladi. Uslugalarni o'sha orqali распознавание, har xil tekst, boshqa narsa qiladigan narsalarni qilsangiz bo'ladi. Hech kimga bog'liq bo'lmaysiz. Bu next level-da. Rahmat kattakon. Bizga javob berganingiz uchun. Bekzod aka marhamat. Erkin aka, rahmat kattakon suhbat uchun, vaqtingiz uchun. Men Bekzodman.
siz bilan bir ko'rishganda kelsangiz. Uchrashuvdik, yonma-yon o'tiruvdik, elchixonada. Uchrashuvdik. Men o'sha paytda tunchalik so'ramagan ekanman. Rahmat, zo'r juda ko'p narsa o'rgandim. Men eng katta o'rgangan narsam. Ha, ovozingiz o'chib qoldi. Ha, eshitilyaptimi endi? Yana bir yo'l qaytarib oling. Endi eshitilyaptimi? Ha, eshitilyapti. Ha, o'sha katta o'rgangan narsam o'sha programming bilan infrastrukturani farqini nima qildim, o'rganib oldim. Lekin bitta narsa siz o'sha nima dedik, ishlagan tarixingizdan, historiyadan ko'rdimki, bunchalik stabillik yo'qday tuyuldi, deyman, ishingizda nimagadir. Ya'ni o'zgartirgansiz, o'shanda men IT infrastruktura qayta ishlash qiyin yoki ish kamroq sohamikin degan xulosa kelib qoldi-da. Ha, unaqa emas. Qarang, endi ish bo'yicha olsak, ish sizga nima? Ish har doim bor. Bir. Ikkinchisi bo'lsa, ish turlari har xil. Men endi project, ha, proyekt ishlayman. Proyekt bilasizlar, boshi bor, oxiri bor. Ko'pincha 1 yil ichida tugaydi, ja bo'lmasa 1,5 yil. Endi bir xil ishlarim bu proyektni ish. Proyektga kirish oson, eng oson ishga kirish yo'li ish topish yo'li, proyektda ishlash. Keyin doimiy ish bo'lsa, mana BlackRock 6-7 yil bo'ldi. Bir kirib olsangiz, ko'p ishlayverasiz. Keyin engineering ish bo'ldi, bu kvalifikatsiya baland bo'lish kerak, qiyinroq yo'q kirish. Lekin operations deyiladi, BlackRock i Morgan Stanley'da IT Windows operations bu yerda ishladim. Endi u o'sha ishlarni anaqa to'g'ri anaqa nima degan kamchiligi nima bo'ldi? Shu oylik katta bo'lib ketgandan keyin kurs yana o'zgaradi, bilasizlar. Yana kuchayib ketgandan keyin siz ularga juda qimmatga tushasiz. Hindistonliklar bilan Singapur deylarmi, siz konkurirovat qilasiz. Hozir nima desam, udalyon ishlaydi, ofis yo'q turibdi, bu yerdan Yaponiyani ana obslujovat qilish bo'ladi. Вот. Значит, o'sha anaqa metkasi shunaqa 10 milliondan oyligingiz oshsa, 100 ming dollardan oshdi. Shunda pozitsiyangiz IT sohasi pul keltirmaydi, obslujovanie qiladi. Shunda ish yo'qotib qo'yish osonroq. Lekin agar o'sha srednisida vilkada o'tirsa, stabilni ish, uzoq vaqt ishlasa bo'ladi. Ishni yaxshi o'rganmasa, qilayotgan narsani ko'p yillar ishlasa bo'ladi. Просто kompaniyani oshiraveradi, o'ylaymiz sizni yo'q demaysizmi, menga oshirmaydi, to'g'rimi? Oshirib beradi, oshirib beradi, ko'p yil ishlagandan keyin bo'lsa pum qadar to'xtaydi bu narsa. Nimaga desa, sizni o'rningizga ayolni 10 ta hindus oladi yoki 5 ta singapurlik oladi. Bo'ldi, shuni keyin ish qilaverasiz, ish qilsa yo'q. Keyin man sizga aytdim, yaxshi ishlarda ishlagan даже ishdan ishsiz qolganda ham 1 yillik kompensatsiya beradi. Yaponiya juda yaxshi bu tarafdan. İctimai himoya bo'yicha. Bir yillik qatta sizga oylik beradi. Ну, bu prem anaqa emas, har xil qismlari bor-da. O'sha qo'shib beradi. Keyingi anaqa etapga tayyorlanishga, anaqa distress o'tishga imkoniyat bo'ladi. Keyin 6-7 yil ishlagandan keyin 1 yil kim sizga dam olishga anaqa imkoniyat beradi? Vazifa dam olish kerak birinchidan. Вот, shunga ishlar bor. Agar sразу aprel oyida ishga chiqaman deganda ham bor edi. Birinchidan kasallik boshlandi. To'g'ri, keyin o'qishga kirdim. Yani, take your time deyishadi inglizchada. Shunga anaqa qildim. Bu tarafdan muammo yo'q, ish topiladi. Anaqa. Главное o'sha bilim kerak, tajriba kerak. Shu bo'lsa ish topiladi. Aka, Erkanga rahmat. Yana bitta qiziqqan narsa, nimaga aynan finans, ya'ni moliya sohasiga juda ham aloqador nimadir har doim ishlagansiz yoki nimasi bormi? Ha, men hozir mana o'zim o'ylayman, nimaga anaqa bo'lgan. Aytishda bu soha bo'yicha o'sha gashkeylar bo'ldi, bizda ko'proq ish gashkeylar endi. Bu inostranniy kompaniya v Yaponiya, to'g'rimi? Ularda endi anaqa yapon tiliga требования pastroq. Ko'proq. Agar server sohasida ishlasangiz, database boshqa narsa. Ingliz tilini tortib ketsangiz bo'ladi. Hozir ishlagan ishlarim hammasi ingliz tilida. AIG da hozir 50% yapon tilida bo'ldi, qolgan hammasi 100% ingliz tilida. Bu globalni ish. Kollegalar qayerda o'tiradi? Gonkong, Britaniya, Buyuk Britaniya, Angliyada o'tiradi, Amerikada o'tiradi. Avstraliya i даже Koreya deyla ingliz tilida hammasi ingliz tilida gaplashadi. Bu bittasi.
ikkinchisi bo'lsa endi ish qidirayotganda baribir anaqasini qaraysiz, oyligini qaraysiz. Finance industry bu yerda oylik balandroq yuradi. Srednim 20%, 30% bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa ishga. Bu yana bitta sabab. Keyin ishlar ham nimagadir ko'p chiqdi-da. Agar anaqa o'sha career cross kirsangiz, rozdellar bor. IT, там business analyst, там вот гостиничное дело бар, traveling башка нәрсә. Иң күп эшләр IT сахасында бар. Шуны инде икегә бөлнәдә әйдә анда developer infrastructure support. Шу сабап буенча шунага эшләп йөрәбез. Ишкәнәгә rocket science мас бу яда эшлисез, инде бер хәлдә John Game Station, ну шәенчә мәдә анда эшсез калганда яңа нәрсәләр өйрәнеп анда хәрәкәт кылма. İşte lekin nima desam ya 50%ni ko'chada o'rgana olmaysiz. Har bir kompaniya o'zining sistemasi bor. Shu joyda o'rganasiz boshidan. Bir oy, uch oygacha vaqt bo'ladi o'rganasiz ular ishlatadigan narsalar. Ba'zi narsa, anachata Microsoft produktlari yo mana ko'rsatilgan bordi. Bularni ko'chada o'rgansangiz bo'ladi. Anaqa. Obshiy kurslarni o'qib. Qolganini ishxonani o'zi o'rganadi. Masha Unix server, messaging, masha ko'rsatilgan anaqa storage ham ko'chada o'rgana olmaysiz. Bu anaqa juda specializirovani. Hitachi'da ishlasangiz, o'sha yerda внутренний anaqa training bo'ladi, o'sha yerdan o'rgansa bo'ladi. Ko'pincha ular anaqa qiladi. Dispatch qiladi, yo servisini sotib oladi. Poddержка qilgan. Baza danных Unix, messaging, Windows, networking bularni IT security'ni o'rgansangiz bo'ladi. Bu application support частично o'rgansangiz bo'ladi. Rahmat, yakunda yana bitta shunaqa savol kelgan ekan, juda ko'pchilik o'zbekligiga qiziqadigan narsa. Bilasiz, Yaponiyaga kelganda ko'pchilik mana biznes, ekonomika degan narsani o'qishadi-da o'zbeklar endi. Ha. O'sha ma'noda, lekin kirmoqchi bo'lganda, yangi ishga kirmoqchi bo'lganda IT kompaniyasiga qiziqishadi. Lekin background orqa tarafda IT da unchalik nima yo'q. Shu ma'noda shunaqa ishga kirmoqchilarga qanaqa nima qilsa bo'ladi nasab berish. Ya'ni IT da umuman nima qilmagan, deraza tajriba yo'q boshqa, lekin IT kompaniyaga qiziqadi. Shunaqa savol, bunaqa javob berish qiyinroq, lekin misollar ko'rganman, ko'chada yurganda anaqa Sherzodda anaqasi bor restoran, bilasizlar. Shu yerga borganda bir o'zbek bolalarni tanishdim. E'tibor etib Bepuda anaqa business management bitirganman. Qayerda ishlaysan? Men hozir programmist bo'lganman. Yana qaysi tilda qilasiz? PHP'da qilaman. Yana shunaqa mi? Mana sal oylik kichkinaroq, lekin anaqa ishlayman. Budjet 6 million atrofida. Shunaqa deb aytdi. Men shu bitta misol, ana bitta bolamdan tanishdim. Business administration o'qigan, o'zi kelgan anaqa. O'sha ishga kirganmi? Qanaqa kelgan, boshqa dilga o'tganga o'xshaydi. O'zi o'qib, qanaqa o'zi o'rmash kitobini olib o'rgandim dedi. Shunday. Shunaqa yo'li bor. Так, буду boshqa sohadan kelish savol qiyinroq bo'lsa kerak, lekin endi kirib olib, agar bu yerda saleslar bo'ladi-yu, business administration endi ular saleslarga ko'proq to'g'ri kelsa kerak, anaqa produkt prodiga chet elga olib chiqish. Qiziqish bo'lsa, o'sha yerda networking qilib, boshqa dillar bilan tanishib, o'zi o'qib, keyin o'tib qilsa bo'ladi. Agar IT-ga qiziqish bo'lsa. Lekin boshida balkim boshqa soha bo'yicha kiradi odam ishga. Tushunarli, rahmat. Agar kimdadir savol bo'lsa, bemalol. Agar savol bo'lmasa, bitta yana bitta oxirgi nima qilmoqchi edim. Aytib o'tdingiz, juda ko'p ko'rsatgan narsalaringiz bo'yicha kurslarni ko'p ko'rsatdingiz, har xil veb-saytlar, kurslar. Shu ma'noda o'zi IT-shnikdagi universitetda degree shart emasmi? Nima deb o'ylaysiz? Kurs bilan ham ish to'qilmaydi. Yo, shunga o'xshaydi o'zi, anaqa. Kerak emas, mana ko'rasizlar, qanchasini bitirganman, foydasi yo'q. To'g'ri, men oxirgi semanga praktikiy qiziqish bo'yicha anaqa. Qolganlarni o'qiganmiz, anaqa. Mana TGTU'da 30-45 minutga klassga kirdim. Yamaha klass sotib olishgan, o'shani o'qiganman. 45 minutga tepasida ikkita odam turadi. Qanaqa qilib kompyuter o'rgansa bo'ladi. Bir gal kirganman shu klassga, boshqa kirmaganman. Hatto odamlar o'sha yerda dotsent bo'lib ishlardi. Qoyanlar o'sha
o'zim o'rganib anaqaman. Keyin boshqa misol bor, bitta jiyanim o'qiganda, masalan, sal oila anaqa sharoit qiyinroq edi, universitet kiramadi, lekin shu Toshkentda kursga yuborildi. O'qiganda anaqa Windows Administration, MCSE. Boshidan oxirigacha o'qib, sertifikatni oldi. Shun bo'yicha Toshkentda har doim ish topib, yaxshi ishlab yurardi. I shunaqa bo'lib qoldi, Amerikadan ish topib Amerikaga ketdi. Amerikada ishlaydi. O'sha menga tavsiya qilgan anaqa, o'sha jiyan bo'ladi hozir. Man anaqa ko'rsatdim. Quick Labs degan. Ha, quick, da, anaqa jiyan ko'rsatdim. Men o'qiyman deb o'tgan. Quick Labs. Shu Silicon Valley'da ishlaydi hozir. Darsim Man boramagan joyga green card'dan ketmagan. Shuni aniq qilmoqchiman. Green card'dan emas. I уже Amerikaga borgandan keyin уже kompaniyani almashtirdi. Hozir nima qilsam? Men shuni hamma obligatoriyaga o'tyapti. Mendan so'rayapti. Men ishga olishda sertifikat topshirishim kerak. Quick Labs'dan Google aniqani o'rganmoqman. Qacha o'zi aniqani o'rgangan ekan. Azure Microsoft degan. Ko'rasizmi ulardan? Yana boshqasini so'rayman. Bitti de uçta platformanın bilişi gereği bu. Okuras, toktamasın. Bitti de ona anaka gonka değil mi? Kançalık bölümümüz yakışı basın anaka, imkaniyatla hoş burada. Anaka, anaka mas, tam da fizikanın bitti anaka. Oku alıp giyen, bütün umur işleti yarışmaz. Bir gidet 10 yıllığa yeterdi. Giyen 5 yıl, giyen yenge narsan organ turuş gereği. IT sohası. Şu taraftan ham yaxshi, mana hozir ishlab chiqyapti, taklif etayotganlar hozirgi mana cloud migration ke bizaga anaqa qilamiz. Ne ish bor? On premises deyiladi, oxirgi anaqa standart serverlar bor, anaqa data centerda turgan. Shuni bulutga, cloudga o'tkazish, migration qilishki. I bu yoqqa o'tkazgandan keyin bu yoqda keyin poddержка qilish kerak bo'ladi. Hozir men oxirgi o'tayotgan ishlarim, буквально kecha kelgan. Davay chiqqan deganman, hozir chiqqanman. Diplom qo'yman. Mana ish bor, hot jobs. Ingliz tili bo'lsa bo'ldi. Yapon tili basic. Yapon tili qanaqa anaqasi kerak, sanmaydi. Basic o'shada. Injener bilan ozgina gaplashdim bo'ldi. Globalni kompaniya, shvetsarsk kompaniya, shunaqa. Yaponiyada anaqasi predstavitel. Shunga aytmoqchiman, universitet balkim kerak emas. Конечно, как улетаете, college degree дейді, семон гаконер, бо сям гитарлі бұлады. Лекен, білім керек, лекен. Бұнна ешкі мана қылан дейді. Нымандыр органыш керек, сертификат болса, оныш керек. Йо болмасам, hands-on дейді, нымандыр тәжіба болыш керек. Шында еш топсы болады. Рахмет, еркен, бітті ене сауал кеген екен, Morgan Stanley ABD-де дата аналитикасы үшін Python R yoki MATLAB qaysi biri muhimroq degan ma'noda bu data analitikaga sal taalluqli ekan sizga nimami? Ha, buni anaqa men endi ko'proq Python o'rgandim, ozgina R-ga ko'zimni tashladim. Ular anaqa dars berayotganda ikkalasini ham ko'rsatadi. Nima xuddi bitta narsani ikkala davom borki AI da ham juda keng, AI ichida aniq qaysiga ixtisoslashing ma'qul. Shunga davom ekan. Endi men anaqa ko'rganim aytaman, требованияларда, ishga anaqa job description deyiladi-yu, R ham Python ham qo'shiladi. Python ko'proq o'chatyapman. Keyin kurslarda ko'rganimda bitta yaxshi kurs bordi. Ikkala tilda ham xuddi bir xil narsani qisib oladi. Lekin Python ko'proq o'chatdim. Nimada AI-da chi AI ham juda keng deyiladi. Endi men unchalik yaxshi bilmayman. Masalan, AI, значит, Python ishlatganingizdan keyin shu AI ichida programmalar qilsa bo'ladi. Shuni shunda yo R, yo Python ishlatishadi. Oldin ko'proq MATLABni qilishar ekan, hozir bibliotekalari kuchli bo'lgani uchun Pythonda qilishyapti. Endi Python o'rgansangiz bo'ladi. Nimaga Python yaxshiroq yoki anaqa qiziqroq bo'lishi mumkin?
internette resurslar ko'p, ham o'rganadigan, ham javoblar ko'p. Boshqalar forumlarda anaqasi javoblar ko'p, tezroq topsa bo'ladi. Sizning maqsadingiz anaqa qilish yo, sistemani qurish yo, tilni o'rganish emas, to'g'rimi? Sizga anaqa bilmagan, qiynalib qolgan joylarda tezroq savol topaman desiz, javoblar o'sha savollarga javob topaman desiz, Python bo'yicha shans ko'proq javob topish. Tezroq ishingiz nima edi? Savolingizni hal qilishingiz mumkin. Shu tarafdan Python yaxshiroq bo'lishi mumkin, lekin ikkalasini ham ishlatishadi. Rahmat yakin aka, endi savol hozir savollar menimcha nima bo'ldi-yu, oxirgi narsani o'ylab qoldimki, ishchi bo'lsa oldin ham o'zbeklarga yordam beray degan ma'noda kursmi nimada tashkil qilmoqchi bo'lgansiz? Shuni yana bir uyaj bilanmi yoki nima qilib turibmi yo'lga qo'ysa ancha katta ish o'zbeklar uchun ham, men uchun ham yaxshi bo'lar ekan deb o'ylab qoldim-da. Shu bir basic dedimi, shu IT nima bo'yicha endi? Ну, ну, ойлап көрүш керек, адак мен ол курстан өзі жақсы анақа, нұрсам. Курстан өзі нұрсам. Жүде жақсы, мен өзім орғанмын, ойлады. Просто анықлан болыш керек, неманы одам орғанмақшы. Quick start деген нәрсе, де? То есть, начальный анықа, quick start дейді, с места сдвинуть, шынақы қысы болады, де? Кейін ұяғының одам өзі дауым еттірші. Шынан қарап. Башыда настройка environment-ы. Одды нәрселі ішіламас шынан. Мен ұшы университет кірген сабабен шынан қайды. Бір қын нәрсел ішіламасы де кейін үләді ішілерді кейін көрсатышы башылады. Библиотекалар қарқыл болады. Сіз кітап, сайке кірасты ішіламейді. Агар ұнан алын көрмеген болсыз, qanaqil bu yo'lini ana versiyasi o'zgargan bo'ladi. Shu sababli ishlamayotgan bo'lishi mumkin. Yangi versiyada bu komanda yo'q uje. Siz o'rganmas eski versiyadan. Keyin yangi versiyada boshqacha qilinadi. Shunaqa narsalar. O'zimizning kursi o'zida ham shunaqa bo'ldi. Shu tarafdan yordam bo'lishi mumkin. Agar Python bo'yicha AI bo'yicha agar bo'lsa, qisqa bo'ladi. Lekin unga ozgina vaqt kerak. Hali tayyorlamasmiz o'zimdan bo'ldi. Erkin aka, kattakon rahmat. Menda bitta oxirgi savol bor edi. Network engineering bilan IT engineering bor. Siz network engineeringda xabaringiz bormi? Shuni so'ramoqchi edim. Ya'ni qanday perspektiva, ya'ni kelajak? Perspektiva zo'r beradi ham network engineering. Значит, bu hozir любой компьютерная система network board networking бар. Бір-біріне уланған, алды унақмас компьютер алохида тұрады. Хозир ҳаммаси уланған, интернетнинг уланған, ичида ҳам уланған. Data center-ли бір-біріне. Communication network, telecommunication-дагы network. А, телеком мы? Телеком алохида бир направление. Уни озгина ўрганиш керак. Сал бошқачароқ бўлиши мумкин. Network бир хил жойи ҳам бор, алохида ҳам бор. Например, hozir 5G ketyapti, Rakuten ko'p ishlayapti hozir. Lekin anaqa intervyu borganda Unix sistema. Bularda shunaqa networking, software defined networks, Unix sistemalar kerak, Unix o'rganish kerak. Keyin bo'lsa obligatory sistema, cloud based Docker degan narsa bor, Kubernetes. Bu anaqa serverlar o'rniga konteynerlar qilishadi. Image degan narsa bor, imijini olib konteyner qilishadi. Shu Rakuten shuna qilib men rasxodlarni kamaytirmoqchi ekan. O'shanga ularga specialist Kubernetes, Docker na oblakda cloud qilish. Shunaqa specialistlar kerak. 5G ni anaqa kengaytirish. Ular hozir katta plan qilishyapti. Chet elga chiqishga Singapur, Britaniya, Amerika. Rakutenda shunaqa ishlar bor, agar kim kirsa, даже o'sha narsa bor. Komandirovkalar ham bo'ladi. Singapur, Angliya, Amerikaga chiqishyapti. Kattakon rahmat Erkin aka, bugun juda ham ma'lumotlarga boy mentoring bo'ldi. Oxirgi tugashidan oldin, mentoring tugashidan oldin sizdan oxirgi so'zni so'ramoqchi edim. Shu vatandoshlarimizga, O'zbekistonda bo'lgan, Yaponiyada bo'lganlarga, o'zingizni shu IT sohasini tanlamoqchi bo'lganlarga maslahat bersangiz biroz.
Shundan yaqinlashsa bo'ladi. Evet. IT sohası juda qiziq soha. O'rgansanglar kam bo'lmaysizlar. Misollar ko'rsatdim. Ish yo'q aytdi ham, ish topsa bo'ladigan ish. Shunaqa soha. Keyin ish yo'qotib qo'yganda ham yangi ish tez topsa bo'ladi. Keyin Yaponiyada o'rgansanglar ham, boshqa chet elga ketsanglar ham, yo'da ham topasiz. O'zbekistonda o'rganib, Yaponiyada ham topsa bo'ladi. Shu tarafdan nima desam ham, anaqasi ko'proq, nima deydi, foydasi preimushtvolar bor. Katta, oyliklari ham yaxshi. Keyin har doim o'zgarish bo'ladi. Migration anaqalar kamaymaydi, Windows'da o'zgaraveradi. Shunga ish ko'p bo'ladi shu sababli. Sistemalarni o'zgartirishadi. Bilasizlar, o'zingizlar aniq telefonlar 2 yil ichida ishlamaydigan bo'ladi. Biz boshqa tarafdan bularni yangiliklar kiritadigan, o'zgartiradigan odamlar har doim kerak. Shunaqa временный ishdan, proyektni ishdan, постоянный ishga cho'm. Har xil ish turlari ko'p bo'ladi. Shunga imkoniyatlar katta bo'ladi. Yerinmasdan o'rganish kerak. Bitta направление tanlab, o'sha chuqurroq o'rganish kerak. Yana sog'lig'iga e'tibor berish kerak haligi nima san ko'p o'qib qolmasdan bir xil vaqt oladi to'g'ri shu o'qiganda ham shu e'tibor berib sog'lig'iga anaqa fizikiy upражнения там boshqa juda anaqada muhim nimasi anaqa ko'p o'qib olib kasal bo'lib qolib ishsiz qolgandan yomon narsa yo'q to'g'rimi shunga anaqa balans qilish kerak balans ozgina vaqt ketsa ham anaqa uzoqroq vaqt ketsa ham balans qilib sog'lig'ini saqlab sog'lig'ini yaxshi qilib keyin yangi narsani o'rganish kerak boshimdan o'tgan ichini aytaman boshida ozgina stress bo'ldi 2 oy ichida shuni to'rt oy agar imkoniyat bo'lganda kamroq stress bo'lar deb anaqa qilaman o'ylaymanda rahmat kattakon erkin aka siz boks bilan ham shug'ullanaman deb aytgandingiz menimcha boks bilan shug'ullanmayotgan ko'chib ketdikda uzoqlik qolyapti Hozir endi jim ham ishlamayapti, nima ketsa anaqa pandemiya deb masalan, keyingi yil endi anaqa vaksina yoki boshqa tinchib qolsa chiqamiz, qaytib boramiz. Kattakon rahmat Erkin aka yana bir marta. Rahmat sizga ham. Faqat bo'ldi vatandoshlarimizga. Undan keyin ham yana yordamingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Ha, qo'rqmaysizlarga omad tilaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, oilangiz. Yo'q, rahmat. Sizlarga ham omad, ishlarga yaxshi ishlaydi. İşleyelim, yakışı işle top.